Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel aqibatu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah Teala'nın izni bilan, Allah'ın tavfiqi bilan Qasida-i Burda asarini, sharhini Alloh taborak va taolo qodir qilguncha, qodir Alloh taoloni bir tavfiqi bilan sharhlab nihoyasiga yetkazdik. Endi keyin yana bir kitob davom ettirilsa degan bir taklif ham bo'lgan edi. Ana shu takliflarning ko'prog'i Sabotul Ojizin kitobi, So'fallohi rahimahullohning Sabotul Ojizin kitobini ham sharhini o'rgansak, shu kitob to'g'risidagi ko'p yaxshi bir fikrlar bor. Ko'pchilikni maqtovlari bor. Oldindan, qadimdan bizni yurtlarimizda o'qib kelingan kitob degan mana shu sababli shuni o'rgansak degan bir fikr, takliflar bildirilgandi. Inshaalloh So'fallohi rahimahullohning Sabotul Ojizin, Subotul Ojizin ham deyiladi, kitoblarini sharhlariga oid darslarimizni boshlaymiz. Suhbatlarimizni boshlaymiz. So'fallohi rahimahulloh o'zi u kishi kim bo'lgan? Qanday zot bo'lganlar? Bu kitobni tanlanishiga sabablardan yana biri bu suhbatlarimizda. So'fallohyor Samarqand farzandi bo'lgan. Samarqandni Kattaqo'rg'on atrofidagi Minglar degan joy bo'lgan, o'sha joyda tug'ilgan u kishi. U kishini tug'ilishlari 1133-yilga to'g'ri keladi. 1333-yil. 1650-yillarga to'g'ri keladi. U kishi o'sha davrdagi odatga muvofiq o'zlari dars boshladilar mahallalarida. Undan keyin Buxoroy Sharifga borib dars olganlar. Buxoroy Sharifda darslarini nihoyasiga yetkazgandan keyin, yaxshi bir ilm hosil qilganlardan keyin taqdir taqozosi bilan boshqa bir vazifa, bojxonachilik vazifasiga qo'yiladi u kishi. Bojxonada ishlab yurgan vaqtlarida bu ilm, ta'lim, irshod, Alloh taoloni bir zikr qilish, Alloh taborak va taologa inobat qilish, bu yo'lni tanlashlariga bir sabab aytiladi. O'sha vaqtda bir Shayx Habibulloh degan inson bo'ladi. Shunda u kishining bir shogirdi to'g'risida ma'lumot keladi. Bojxonaga mol ko'rsatmasdan olib kirib ketibdi degan. So'fallohyor avvalida juda ham qattiq bir shiddatli inson bo'ladilar. Juda ham qattiq qo'l inson bo'ladi. Haligini ushlab qamchilab uradi. U shogird borib Shayx Habibullohga shikoyat qiladi. Bizni shunday qilib urdi deganlarida u kishiga tasalli berib aytadiki, sen endi sabr qilib turgin, men seni haqqingga uni haqqiga duo qilaman, seni haqqingga ham duo qilaman, uni haqqiga duo qilaman. Inshaalloh bir muloyim bir inson bo'lsa degan bir umidni bildiradi va haqqiga duo qiladi. Alloh taolo o'sha duoni sababidan boshqa bir o'zini irodasi ketgan edi, tavfiqi bilan u kishining qalblariga bir ixlos, muhabbatni soldi. O'zlari aytadilarki, bir gapni aytganlar, baytlarda keltiradilarki, mening boshimga xush savdo tushibdir, ko'ngil bozoriga g'avo tushibdir degan gapni shunaqa, o'sha holatni shunaqa deb ifoda qilgan. Dedim, tan na savdodur, na ishdur, sipohinga qilich bilan urushdir, qilich bilan urushdir degan gapni aytadi o'zini holati haqida. Bir kuni shunday kunlardan bir kunida Shayx Habibullohni ziyoratiga boradi. Shayx Habibullohni ziyoratiga borib, u yerda meni ham shogirdlikka qabul qilsangiz deydi. Halqalaringizda qatnashsam desa, yo'q, siz o'zingizni ishingizni qilganingiz ma'qul deyiladi u kishiga. Bu joy u mansabdorlarning joyi emas-da deydi. O'zingiz ishingiz ham yaxshi ish, bu lekin
joy unaqa katta odamlarni joyi emas. Ko'ryapsiz odamlarni. Atrofingizdagi kelayotgan odamlarni ko'ryapsiz. Toliblarni, g'ariblarni maqomi bu yer deydi. Shunda u kishi aytadiki, Sofolloy rahmatullohi alayhi aytadiki, tavfiq Allohdan deydi. Tavfiq Allohdan, hidoyat Zuljaloldan, inoyat kibriyodan deydi. Shunda shayxlarga ham boshqacha ta'sir qiladi bu gap. Tavfiq Allohdan, inoyat kibriyodan, hidoyat Zuljaloldan degandan keyin shunda ajoyib bir zehniyat sohibi ekanligi, ajoyib bir qobiliyat sohibi ekanligini anglaydi shunda Shayx Habibulloh va shogirdlikka qabul qiladi. O'sha yerda uzoq yil davomida borib halqalarda qatnashib, u kishining yonida tarbiya topib, oxiri katta bir maqomlarga erishadi. Katta bir tarbiya topib, o'sha joyda ulug' bir inson Alloh taborak va taoloni qalbidan chiqarib zikr qiluvchi ana shunday bir shayxlik maqomiga yetadi. 11 yil yuradi deydilar o'sha joyda. 11 yil davomida ana shu joyda bo'lganlar deydi. U kishi keyinchalik ko'p kitoblar ham tasnif qilganlar. U yoshligida juda ham yaxshi olim bo'lib o'qiganlar o'zlari. Yaxshi ilm olib o'qiganlar. Maslakul Muttaqin kitobi. Maslakul Muttaqin kitobini yozganlar. Boshlanishi hamd be hasanoyi be a'dod va xudoki nuri iymon dod. G'ofir ast u rahim u rahmon ast. Pok az aybu shirk nuqson ast deydi. Keyin Sirojul Ojizin degan kitobni ham yozadilar bu kishi. Yana bitta kitoblari Murodul Orifin forschasiga yozganlar. Yana bir kitoblari biz o'qiymiz deb turgan, o'qishni, o'rganishni niyat qilib turgan kitob Sabotul Ojizin kitoblari. Muhammad Muso Turkistoniy degan odam o'tgan. 1902 yo 4-yil tug'ilgan deyiladi tarixiy manbalarda. Andijonda tug'ilgan deydi ba'zilar. Ba'zilar Oltiariqda tug'ilib 2 yoshida Andijonga borgan deydi. U kishi o'qib juda yaxshi bir ilm va ma'rifat sohibi bo'ladilar. Keyinchalik bolsheviklar, sovetlar bosib ketganda Qashqarga boradilar. Keyin Qobulga boradilar, Qobulga qochib. Keyin Makka, o'sha Hijozda, Makka, Madinada yashaydilar. Ajoyib kitoblari bor u kishining. Turkiston fojiasi degan kitoblari bor. Juda ham tarixni qanaqa kunlar o'tganligini, qanday holatlar bo'lganligini yozib ketganlar. 60-yillarda, 66-yillarda Sabotul Ojizin haqida ham bir kitob yozganlar. To'liq sharhlamaganlar, ba'zi joylarni sharhlayman deganlar. O'sha kishi aytadilarki, Sofi Alloyor Turkistonning mana shu yerda yozganlar, Turkistonning eng buyuk shaxsiyatlaridan deydi. Qilgan xizmatlari, yozgan, qoldirgan kitoblari bu millat faxri darajasidagi odamligini anglatadi u kishi deydi. U kishi Turkistonda faxri bo'lgan zotdir deydi. Mavaraun Nahr ahli, Turkiston ahli u kishidan faxrlansa arziydi deydi. Har bir inson faxrlansa yarashadigan zot deydi. Buni sababini aytadiki, bu kishi kitoblar yozganda, kitoblarda ko'rsangiz mufassirligini ham ko'rasiz kitobda. Muhaddisligini ham ko'rasiz. Lug'at olimi ekanligini ham. Eng muhimi bir murshid, ulug' bir tarbiya qiluvchi zot ekanligini ham anglaysiz deydi. Xususan Sofi Alloyor haqida aytadiki, bu Turkistondagi eng katta xizmatlardan biri keyingi asrlardagi Sofi Alloyor asari deydi u kishi. Sofi Alloyor asari asli Sabotul Ojizin, lekin Turkiston yurtlarida Sofi Alloyor deyiladi, maktablarda o'qitiladi bu kishining kitoblari deydi. Xoh xotin bo'lsin, xoh erkak bo'lsin, o'zini darsini, ta'limini nimadan boshlagan oldinlari? Sofi Alloyordan, Sabotul Ojizindan boshlagan deydi. Boshqirdiston, Tatariston, boshqa turkiy tilniki sal tushunadigan xalq bo'lsa, hamma joyda marg'ub kitob bu deydi u kishi. Marg'ub kitob, hamma qiziqqan kitobdir deydi. Chunki Buxoroda bilamanki deydi, Buxoroda hali elektr nimalar chiqmasdan oldin
odamlar ko'zining nurini sarflab siyohlarda yozardilar deydi. Keyin shamlarni yoqib o'tirardilar otalarimiz, onalarimiz bu kitobni o'qib deydi. Va shunchalik bo'ldiki, Qozon shahrida butun ulamolar, No'g'ayiston, Tatariston ulamolari yig'ilib mana shu kitobni chop etamiz, butun Turkistonga, butun musulmonlarga tarqatamiz deb turib, shuni nima qilishgan? Tarqatishgan, chop etib deydi. Bu kitob tavhidni bayon qiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hadislariga, Alloh taoloning oyatlariga muvofiq aqidani bayon qiladi deydi bu kishi. Qisqa iboralar bilan, qisqa satrlar bilan Alloh va uning payg'ambarini e'tiqodiga muvofiq ahli sunna va jamoa e'tiqodini bayon qilgan u kishi deydilar. Bu kishi aytadiki, Sofi Allohyor Turkiston ahlining noshiri afkori, ya'ni Turkiston ahlining fikrlarini nashr qiluvchisi desak ham bo'ladi deydi. O'sha vaqtda Turkistonda qanday aqidada bo'lgan insonlar, qanday fikrda bo'lgan, o'sha narsani nashr qilgan zot desak ham bo'ladi deydi. Ko'p odamlar, Turkiston ahlining ko'p odamlari deydi, axloqlarini tuzatishlikda, islom odobiga erishishlikda aynan bu kishini Sofi Allohyorni kitoblaridan istifoda qilgan deydi. Shuning uchun deydi, Turkiston ahlidagi har bir inson, turkman degan Turkistondagi shu turkiy tilni biladigan o'zbek o'g'loni deb aytgan u kishi o'zi Muhammad Muso Turkistoniy bu kishini turk o'g'lonlarida, ya'ni o'zbekning o'g'li o'zbek bo'lgan u kishi deydi. Mana shu kishi bilan faxrlansa, iftixor qilsa bo'ladi deydi. Alloh taolo u zotdan rozi bo'lsin deb turib, bu kishi endi to'liq sharhlamagan, Sofi Allohyorga sharhlari ham bor, to'liq sharhlamagan. Ba'zi bir ajoyib joylarni sharhlab ketaman deb qisqaroq yondoshganlar. Birinchisi masalan, uyalma ma'rifatni o'rganurdin, tanur joying bo'lur qolsang tanurdin deganlar. Ma'rifatni o'rganishdan hech ham uyalmagin. Tanur joying bo'lur qolsang tanurdin. U kishi shoirligi ham, adabiyoti ham juda yuqori darajadagi, yuksak saviyadagi inson bo'lgan. Jinos degan qoida bor. Ilmi badiyda, ilmi ma'oniyda, balog'atda. Bir so'zni keltiriladi, ham jins so'zlarni turli xil ma'nolar anglatadi. Tanur joying bo'lur qolsang tanurdin. Tanur deb do'zaxda aytadi. O'zi tandurda aytadi-yu, do'zax ma'nosida ishlaydi turklarda. Agar tanurdan, ya'ni tanish degani tanur tanimoq. Tanishdan qoladigan bo'lsang, Xudoni tanishdan qolib ketadigan bo'lsang, joying tanur bo'ladi deyapti. Shunga o'xshagan baytlarni keltirgan. Biz endi hammasini sharhlashlikni inshaalloh niyat qilib turibmiz. Bismillahirrohmanirrohim. Sanolil xoliqi g'abrou aflok. Yaratdi qatraidin gavhari pok. Samovat uyini tutdi muallaq, jahona hukmini ko'rsatdi mutlaq. Qilib g'abro madorin zimmai hut, bani odamga andin qismetar qut. Xoliq yaratuvchi degani. G'abro aflok, g'abro yerni aytadi. Yer va osmonlarni yaratuvchisiga sanolarimiz bo'lsin, hamdlarimiz bo'lsin. Hamma mualliflar, islom mualliflarining aksar 90% dan yuqorisi hamd sano bilan boshlaydi kitobini, salovat bilan boshlaydi. Endi turkiy adabiyotda, arablarda ham uchraydi. Hamd va na'at ham aytiladi payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomga odatda. Bu kishi ham o'sha odatdan chetga chiqmaganlar. G'abro aflok, falaklar, osmonlar va yerni yaratuvchisiga sano bo'lsin. U zot yaratdi qatraidin gavhari pok. Bir qatra suvdan pok gavharni yaratdi. Ma'nolar ham turli xil ma'nolarni o'z ichiga oladigan iboralar keladi baytlarda. Bir qatra suvdan pok gavharni degani insonni yaratdi bir qatra suvdan. Agar inson Allohga ibodat qiladigan bo'lsa, Allohni taniydigan bo'lsa, undan pokizaroq mavjudot bo'lmaydi. Shuning uchun bir tomchi suvdan gavhari pok insonni yaratdi. Pok gavharni yaratdi deydi. Keyingisi Muhammad sallallohu alayhi vasallam ham bo'lishlari mumkin bu yerda. Gavhari pok, mutlaq, atharul mavjudot, aqdasul mavjudot payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Shu kishiga ishora bo'lishi mumkin. Yo'inki bir qatra tomchi osmondan tushadi, dengizning ichiga tushadi. Haligi sadaf deydi, sadafning ichiga borib tushadi.
tushgan joyda nima bo'ladi u? Yomg'ir mabodo dengizdan tushib, dengiz ichida suvlarning ichidan borib, sadafning ichiga joylashib qolsa, u yerda dur paydo bo'ladi, gavhar paydo bo'ladi. Shu ma'no ham bo'lishi mumkin. Uzoqroq ma'nosi. Endi bu yoqga Alloh taoloning ajoyibotlari, qudratlarini bayon qiladi. Samovat uyini tutdi muallaq, jahona hukmini ko'rsatdi mutlaq. Osmonlarning uyini muallaq qilib tutib qo'ydi. Muallaq bilasizlar, hech narsa na tepaga osilmagan, na tagidan ushab turilmagan muallaq holatda yaratdi Alloh taolo. Samovat uyini deydi. Va samaa binaa oyati bor. Osmonni biz bino qildik deydi, uy qildik degan. O'tgan safargi suhbatlarda ham aytdik, osmon bu bino bu. Va samaa binaa. Osmon uyni singari narsa. Islom e'tiqodi bo'yicha. Alloh taolo bizga yerni turadigan joy qildi, osmonni bino qildi, ustimizda yopib qo'ydi. Osmon hech qachon bizga bino bo'ladi, mustahkam bino bo'ladi, buzilib ustimizga tushmaydi. Muallaq turadi. Oldinlari g'arbda ham, g'arb yozadigan mutaxassislar, g'arbda bir kitob yozadigan, boshqa maqola yozadiganlar osmonni havo deb bilgan. Hozirgi kunga kelib osmonni bino, imorat deb yozyapti ekan ular. Shuncha yil tadqiqotdan keyin Qur'onni iborasiga, Qur'on ma'nosiga qaytibdi ular. Jahona hukmini ko'rsatdi mutlaq. O'zini hukmini mutlaq jahonga ko'rsatib qo'ygan zot. Osmondan yomg'ir yog'diraman desa kim qaytara oladi uni? Shamol estirsa kim qaytara oladi? Hech kim. Mutlaq ko'rsatib qo'ygan hukmini. Hech ham beshubha, bir gap so'zsiz. Qilib g'abro madorin zimmai hud, bani odamga andin qismetar qut. Yerni g'abro yuqorida yer dediga, yerni madorini hudni zimmasiga qo'ydi. Hud baliq degan. Odam bolalariga undan rizq taqsim qilib beradi deydi. Bu nima degani desa, Sufallohyorni sharhlagan shorihlar sharhiga o'tdi, bir necha tavjihlarni aytgan bu joyda. Qilib g'abro madorin zimmai hud. Baliqni ustiga qo'ydi, yerni og'irligini desa, baliqdan murod suv deydi. Yerni 4dan 3 qismi suvdan iborat. Go'yoki yer nimani ustida turadi? Suvni ustida turadi. Suv bo'lgandan keyin nima? Baliq bo'ladimi? Baliqni ustida turgandek gap deydi. Yoki bo'lmasam hut oyi bor. Hamma dehqonlar nima? O'sha vaqtda dehqonchiligini boshlaydigan. Ana shu vaqtni g'animat biladigan bo'lsa, ana shu vaqtda dehqonchilikni sabablarini yaxshi yurgizadigan bo'lsa, inshaalloh kuzda hosili yaxshi bo'ladi. O'shaning uchun hutni zimmasiga qo'ydi degani, hut oyiga tushdi, hamma yuk hut oyiga tushdi deydi dehqonlarda. O'sha oyda yaxshi harakat qilgan odam yaxshi hosil topadi deydi. Bu bitta ma'nosi. Yana bir ma'nosi zaif hadis bo'lsa ham keladi. Yerni baliq ko'tarib turadi degan. Baliq ko'tarib turadi degan. Xo'p, uni qanday tushunamiz? Agar sahih bo'lib rostdan sobit bo'lgan taqdirda ham huddan murod u farishta bo'ladi. Farishta ko'tarib turadi. Shunaqa tavjihotlarni aytgan shorihlar. Demak, qanday bo'lganda ham, qay shaklda bo'lganda ham baliqning ustida, hudning ustida yerni madori, yerni turishligi hudning ustiga qo'yildi. Odam farzandlariga undan yerdan nima qilib beradi? Rizqini taqsim qilib chiqarib beradi Alloh taolo. Padid etdi jahon ichra favosil, qilur har fasl turlik nash'a hosil. Padid etdi degani yaratdi degani. Alloh taolo jahonda turli fasllarni yaratdi. Bu ham shunaqaki, fasldan murod yil fasllari bo'lishi mumkin. Yilda turli fasli bor, bahor bor, kuz bor, qish bor. Va har fasl turlik nash'a hosil qiladimi? Turli xil nash'a sizga ta'sir, nash'a deb turib, bizda nash'a qildimi deb qo'yadi-yu. Sizga shunaqa ta'sir o'tkazadi, uning go'zalligi bilan, o'zini nima? O'zini xususiyatlari bilan. Yoki fusuldan murod, favosildan murod turli xil joylar bo'lishi mumkin. 7 iqlim deb qo'yadimi?
turli xil joylarni yaratdi Alloh taolo. Bo'lak qilib, bir joy boshqacha, boshqa joy boshqacha. Qayerdir tog'lardan iborat, qayerdir dengizlardan, qayerdadir sahro, qumlik, qayerdadir ko'kalamzor joylar, bog' va bo'stonlar. Mana shunday qilib Alloh taolo yaratib qo'ydi. Ajab sun'a, ajob ahkomi taqdir. Qilur bir qursidan olam ko'zin sir. San'ati ajoyib Alloh taoloning. Ajab ahkomi taqdir, taqdirlarning hukmi ajoyib. Ko'rsangiz ajoyibotlarni ko'rasiz olamda-da. Alloh taoloning taqdiridagi ajoyibotlarni ko'rib hayron qolasiz. Bu hayotda endi to'lib yotibdi bunga misollar. Qulur bir qursidan olam ko'zin sir. Shulardan bir misol, bir qurs deb turib o'zi bir kulcha dumaloq narsani aytadi. Bu yerda qurs deb bir kulchadan degani. Olam ko'zin sir degani olamni ko'zini to'q qiladi deyapti. Mana shu yarim misra deyiladi. Butun bir qatorli bayt deyiladi she'rda. Yarmini misra deyiladi. Shu misrani o'zidan ham qancha ma'no olsangiz bo'ladi. Qulur bir qursidan olam ko'zin sir. Bir qursdan murod kulcha dedimi? Bir kulcha haqiqatini olsangiz ham bo'ladi. Men degan odam ham uni qanchalik bir qorni ochsa, uni yevoraman, buni yevoraman desa ham bitta kulchani yesa ko'zi to'yadi shu bilan. U qorni to'yadi degani. Qolganiga o'ta olmay qoladi. Ro'zada bo'ladi-yu. Ro'zada qorningiz ochib nima bo'lsa yeyman deysiz, ozgina narsa yeysiz, qorningiz to'yadi. Bitta nonga men degan odam bitta parcha nonga, bitta kichkina kulchaga qorni to'yadi bu dunyoda deyapti. Dunyo shunaqaki, qancha to'plasangiz ham dunyoni, qancha harakat qilsangiz ham qorningiz o'zi asli nima? Bitta kulchaga to'yadi. Yana bir ma'no bu yerda qursdan murod quyosh, uzoqdan kulchaga o'xshab ko'rinadi-yu. Olam ko'zin sir deganda qurs majoz bo'ladi endi. Bu yoqdagi ko'z haqiqat bo'ladi. Oldingisida qurs haqiqat edi, ko'z majoz edi. Ko'z to'yadi degan qorin to'yadi deydi-yu, nafs to'yadi degan bo'ladi. Bunda aksincha. Qursdan murod endi nima bo'ladi? Quyosh bo'ladi. Quyosh o'zi kichkina narsa, dunyoda birorta odam tik qara olmaydi-yu, hammani ko'zini to'ydiradi, nuri to'ldirib qo'yadi. Hech kim u yoqqa nima qila olmaydi? Qara olmaydi. Hammani ko'zini to'ydiradi. Birgina kulcha butun olamni deyapti. Yana bir ma'nosi bor, tepaga bog'lasangiz ham bo'ladi. Xud degan joy o'tdi-yu, dehqonchilik. O'sha dehqonchilik qiladiganlar nima sabab bo'ladi dehqonchilik yaxshi bo'lib insonlarning qorni to'yishiga? Quyoshmi? Quyosh sabab qorni to'yadi odamlar demoqchi. Tushunarlimi? Xo'p. Iroda qilsa ul hayy tavono, qilur bir lahzada bilmasni dono. Ul hayy tavono qodir degan. Har narsaga qodir, tirik zot, abadul abad, hayot zot bir lahzada bilmasni donoga aylantiradi. Agar iroda qilsa, bir lahzada, bir sekundda bilmagan odam olimga aylanadi, johil odam olimga aylanadi. Deb turib misol ham beryaptilar. Safiy tufrog'in etga jon ila jism, nechik kim ayladi donoy har ism. Odami Safiyullohni tuproqdan yaratib, tuproqni jon bilan jismga aylantirgandan keyin kim? Uni misoli kim? Uni har ismni donosi, har ismni biluvchisi qildimi? Va allama Adam al-asma'a kullaha. Farishtalar aytishdi, u yer yuzida odamni yaratyapsan ekan, xalifa qilib. Biz seni muqaddas deb bilamiz. Biz tasbihlar aytamiz deganda Alloh taolo Odam alayhisalomning fazlini ularga bildirish uchun hamma ismni o'rgatib qo'ydi. Keyin farishtalardan so'radi, buni ismi nima dedi? Buni ismi nima dedi? Bilmaymiz dedi. Odam alayhisalomdan sen aytib ber deganda hamma narsani aytib berdilar. Demak, shu orqali ilm orqali Odam alayhisalomning fazilatlaridan, Odam alayhisalomning farishtalardan fazilatli ekanligini ma'lum qildi. O'shanga ishora qilyaptiki, Odam alayhisalom yaralgandi, tuproqdan yaralgandi. Bir lahzada nima qildi? Olimga aylandi-yu. Hech narsasiz, kitobsiz, daftarsiz, varaqsiz, ruchkasiz
hamma ismni biladigan bo'lib qoldi. Bu Alloh taoloning qudratidan edi. Shunga ishora qilib aytayaptiki, safiyni tuprog'ini jon bilan jismga aylantirgandan keyin, ya'ni inson qilib yaratgandan keyin har ismni donosi qilib qo'ydi, olimi qilib qo'ydi. Har ismni biladigan qilib qo'ydi. Xalos etsa birovni Robbu aflok. Robbul aflok ham o'qiladi bu. Xalos etsa birovni Robbul aflok. Qolur tog' ostida andin chiqar pok. Qaysi bir insonni Alloh taolo falaklarni Robbi, osmonlarni yaratuvchi zot qutqaraman deydigan bo'lsa, tog' ostidan qoladi, lekin undan pok chiqadi. Ya'ni salomat chiqadi demoqchi. Banu Isroilda bir voqea bo'lgan, bu sahih hadislarda keladi. 3 ta odam safarga chiqib bir joyda g'orga kirishadi. Sel kelib g'orning og'zini tosh to'sib qoladi, chiqa olmaydi. Shunda ular bir-birlariga nasihat qiladiki, kelinglar Alloh taologa duo qilamiz. Xolis bir amalingiz bo'lsa ayting, shuni vasila qilib Alloh taoladan so'raymiz deydi. Bittalar ota-onalarga qilgan yaxshiliklarini vasila qilib so'raydi. Agar shu xolis qilgan bo'lsam o'sha ishimni najot bergin desa ozgina ochiladi. Yana birlari bir zino haromni ustida turib, bir qadam joyda, bir qadam qolganda, bir harakat qolganda o'shandan voz kechganligini aytadiki, Allohim, seni roziliging uchun shu ishni tark qilgan bo'lsam, mana shu yerda najot bergin desa yana ozgina ochiladi. Keyin yana bittalari nima deydi? Birovni ishlatgan bo'ladi. Birovni ishlatgan joyida urushib qolib ketib qoladi haligi odam peshingacha ishlab. 10 yildan keyin qaytib yana o'sha joyda o'tayotganda gaplashib o'tirishib, haligi ishlaganingizni haqqini olib ketmaysizmi desa, olib ketsam olib ketaveraman degandan keyin bir qo'ra qo'yini ko'rsatadi, ko'pgina. Shu sizni haqqingiz desa, yana odamni ustidan kulyapsiz desa, unaqa emas. O'sha kuni siz bitta qo'yga ishlagandingiz. Bitta qo'yni qo'raga qo'yib qo'yganman, o'zidan ko'payib shuncha bo'ldi. Birorta meni haqqim yo'q, sizni haqqingiz hammasi deydi. Shuni eslab aytadi, Allohim, agar shu ishni xolis o'zing uchun qilgan bo'lsam, roziliging uchun qilgan bo'lsam, bizga najot bergin deydi. Ana tosh yana ozgina surilib, odam chiqadigan shaklga keladi holat va u joydan chiqib ketishadi. Alloh taolo iroda qilsa, tog'ni tagida qolsa ham undan salomat chiqadi. Boshqa bir voqealar bo'lgan bu yerda. Hazrati Bilolni issiqda, jaziramada, rosa kun qizigan vaqtda juda katta toshni ustiga qo'yib qo'yadi. Alloh taolo Abu Bakr Siddiqdek zotni yetkazib u joydan qutqarib ozod qiladi. Tosh ostida qolsa ham, tog' ostida qolsa ham, Xudo iroda qilsa u joydan nima qiladi? Salomat chiqadi. Necha kun tutdi to'fon dashtu tog'i, va lekin bo'lmadi ho'l Nuh oyog'i. Qarang, yana bir misol. Tog' ostida degandan bir misollarni aytdik. Umumiy ma'no ham bo'lishi mumkinki, har qanday mashaqqatdan ham salomat chiqadi degan bo'lishi mumkin va unga mana bu misolni berayotgan bo'lishi mumkin. Necha kun tutdi to'fon dashti tog'i. Qandayki dashti-yu tog'ni to'fon tutib ketdi, hamma yo'qda suv bosdi. Lekin Nuh alayhissalomning oyog'i ho'l bo'lib qo'ymadi. U Xudoning irodasi bilan edi. Alloh iroda qildi, salomat chiqib ketdilar. Xalilulloh uchun yondirdilar nor. Qadam qo'ymay o'shal o't bo'ldi gulzor. Ibrohim Xalilullohga nima? O't yondirishdimi? O't yondirib, shuni yondiramiz turib, kuydirib yuboramiz deb qancha o'tini yig'ishdi. Bitta manjani qilib ot toshotadigan nimaga solib ot vorishdi. Ot vordilar, lekin nima bo'ldi? Qadam qo'ymasdan u joy kuni bardam va salami Alloh taoloning irodasi yetdiki, sovuq, muzday, rohatbaxsh joyga aylangan. Unga salomatlik joyiga aylangan dedi. Qadam qo'ymadi. U zot uchun go'yo gulzordek bo'lib qoldi u o'tin, yonayotgan o't. G'azab yel odiylarni qildi nobud. Edi ul yel nasimi tobi'i hud. G'azab yel odiylarni qildi nobud. Edi ul yel nasimi tobi'i hud. Bu yerda bir narsani aytib o'tib ketaman shu yerda. She'r yozaman, she'riyatga qiziqadiganlar uchun she'rni vaznlarini qanaqa qilib to'g'rilasam bo'ladi, vaznlarga qanday tushirsam bo'ladi yoki quloqqa yoqadigan she'rga qanday o'rgansam bo'ladi yozishga, qaysi kitoblardan foydalanaman deydigan odamlarga Sofi Alloh yor o'qish kerak. O'zimiz tilda, undan tashqari juda ham ajoyib o'sha vaznga, she'riyat vazniga tushadigan holatda yozilgan. Tilingiz, qulog'ingiz shunga o'rgansa, shunaqa she'r yozish, aytish oson keladi.
g'azab yil, g'azab shamoli odiylarni nobud qilib tashladi. Od qavminimi? Payg'ambarlari kim edi ularni? Hud alayhissalom bordilar, da'vat qildilar, unamadi. Allohning g'azabi keldi, balosi keldi. Shamol bilan halok qilindimi? Lekin qarang, bitta shamolni o'zi Xudoning qudrati bilan ularni nobud qilgan bo'lsa, ediul yel nasimi tobi'i Hud. Hud alayhissalomning tobiylariga xuddi mayin tongi shabadadek ta'sir qildi xolos. Bu Allohning qudrati. Baliq qornida bir sohib karomat, chila o'ltirdi-yu chiqdi salomat. Bir sohibi karomat, Alloh taoloning oldida bir hurmati bor, karomati bor inson, bu kishi Yunus alayhissalom. Chila, o'zi chilla bo'ladi, chil qiriq degani. Lekin vazn uchun chila deb o'qiladi bu. Gohida shunaqa o'zgarishga ham yo'l qo'yiladi. Chila o'ltirdi, 40 kun o'tirdi-yu chiqdi salomat. U yerdan nima qildi? Salomat chiqdi, sog' salomat chiqdi. Agar amr etsa kimni foriqul farq, kelur bir lahzada g'arb ustidan sharq. Agar foriqul farq, farqlarni ajratuvchisi degan. Bunda tunni kundan ajratuvchi deb ham sharh qilinadi bitta ma'nosi. Farq ajraydigan narsalarni ajratadigan zot. Agar amr qilsa bir lahzada g'arbdan uchib sharqqa keladi deydi. G'arbdan uchib sharqqa keladi. O'sha Sulaymon alayhissalomning davrida Asaf ibn Barhiyo degan odam bo'lgan, kim Bilqisni taxtini olib keladi deganda, men olib kelib beraman deb bir lahzada olib kelib qo'ygan. Bu Xudoning fazli degan orqasidan keyin. Shuni bir karomati bo'lgan, Allohning bir qudrati bo'lgan. Nechkim do'stini sultoni kavnayn yetirdi soatida qoba qavsayn. Bu yuqoridagi misol, ochiq oydin misol endi. Qarang, qanday kim do'stini sultoni kavnayn, ikki dunyoning sultoni podshohi bo'lgan zot bir soatida, ya'ni ozgina daqiqalarda qoba qavsaynga yetkazib qo'ydi. Qasida buda sharhida bildigan bir kechani o'zida qoba qavsayn Alloh taoloning huzuriga borib Isro, Miroj, barcha osmon, yetti osmondan o'tib, mashalloh, Alloh xohlagan yerlargacha Alloh taolo bandasi Muhammad sallallohu alayhi vasallam, payg'ambari Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sayr qildirdi. Bir lahza ketdi. Shuncha ish bo'ldi, lekin dunyoda hali ertalab bo'lmasdan qaytib keldilar joylariga. Ana bu Allohning qudrati. Agar har kimga bersa izzu imdod, kelur xizmatiga jinnu odamiy zot. Sulaymon kim o'girdi insu jindin, aning farmoni erdi bir nigindin. Bu ikkalasi bitta bayt. Endi Alloh taolo kimga azizlik va imdodni, madadini beradigan bo'lsa, xizmatiga jinam odamzot ham keladi. Jinam odamzot ham keladi, hayvonot ham keladi, hammasi keladi. Nechunki Sulaymon kim deyapti? O'girdi insu jin. Insu jinsni boshqarar edi. U kishini hamma ishlari, buyruqlari bir nigindin, bitta uzukdan edi. Bitta uzukka jamlangan edi u kishining mo'jizalari. Hammasini boshqaruvini bitta uzuk orqali qilardilar. Ana g'araz qudrat namoliq ayladi fosh, vagarna qadri erdi bir diram tosh. Qarang. Alloh taolo o'sha uzukka jamlaganini sababi nima edi? Hamma boshqaruvni. Maqsad Alloh taolo o'zining qudratini fosh qilib, ko'rsatib, oshkora qilib qo'ymoqchi edi. Vagarna bo'lmasa dunyoning odatida, dunyo qonun qoidasida u bir diram tosh, bir dirham toshga to'g'ri keladigan narsa edi. Bir dirhamlik tosh edi o'zi uzuk. Alloh taolo qudratini namoyish qilish uchun o'shanga hamma xislatni berib qo'ydi o'zini payg'ambariga. Kalim ilkidagi qutlug' asoyi, gahi ko'pruk edi, gah ajdahoyi. Musoy kalimulloh, kalim, Alloh bilan so'zlashgan zot bevosita. U kishining qo'lidagi muborak hassalari gohida ko'prik bo'lardi, gohida ajdaho bo'lardi. Endi buni nima uchun bunday qilindi desa, g'araz qudrat namoliq erdi ey do'st, vagarna erdi bir qad cho'bi bepost deydi. Ey do'stim, bunda ham maqsad Xudo o'z qudratini namoyish qilmoqchi edi, ko'rsatib qo'ymoqchi edi. Bo'lmasa u bir qad odam bo'yi keladigan bir qaddi qomat deymizmi?
bir odamni bo'yicha keladigan quruq cho'pak edi o'zi asli. Boshqa cho'paklarda topiladimi o'sha? Topilmaydi. Illo payg'ambarga Xudo uni mo'jiza qilib berdi, qudratini shu orqali namoyon qildi. Bo'lmasa bu ham boshqa cho'plar qatori bitta cho'p edi. Cho'pak edi bir odam bo'yi. Agar amri aylasak kavlayni barpoy bo'lur bir pistani po'chog'idan joy. Agar Alloh taolo ikki dunyoni barpo qilgan, qoyim qilgan zot amr qiladigan bo'lsa, kavlayni barpoy bo'lib turgan bu ikki dunyo, shu turgan dunyoni o'zi kavnayn ikki dunyo bitta pistani po'chog'iga joy bo'lib ketadi. Alloh taolo iroda qilsa, iroda shunga ta'lluq topsa bu bo'ladi albatta. Agar amr aylasa kavnayni barpoy hop. Dedilar Hazrati Ruhul Aminni, qanot yossa tutar ro'yi zaminni. Aningdek Jabroil sidra parvoz, Muhammad yengida aytur edi rost. Aytdilarki Ruhul Amin Jabroil alayhissalom qanotlarini yossa yer yuzini qoplardi. Hamma joyini tutardi. Ana shunday sidra parvoz. Endi bu haligi Me'rojdagi voqeaga ishora. Sidratul Muntahogacha borganlarmi kishi? Sidratul Muntahogacha borgan, o'sha joygacha parvoz qila oladigan zot, bu ham xususiyat, u kishi borardi xolos. Muhammad alayhisalomni yengilarda rozi aytardi, vahiy aytardi. Endi bu yerda yengilarda aytganligi to'g'risida bir sobit narsani biz bilmaymiz, lekin shunaqa kelib yonlarida aytardi. Deyapti, shunaqa katta mavjudotni Alloh taolo u kishini yoniga tushirib, kichik holatga keltirib, vahiy aytadigan holatga keltirib qo'ygan zotdir. Odam shaklida kelardi, Dihya kalbiy suratda kelganlar bir marta. Mana. Agar qilsa birovni haqlig'ini fosh, shahodat bergusi kahvorada yosh. Agar Alloh taolo qudratlari, ajoyibotlarini sanashda davom etyapti. Agar Alloh taolo birovni haqligini izhor qilmoqchi bo'lsa, yosh bola ham beshigida guvohlik berib beradi unga. Maryam binti Imron, Iso alayhissalomni olib kelganlarida hammasi yomon tushdi, noto'g'ri tushunda, yomon odam emas edi-yu dadang dedi, onang yomon ayol emas edi. Harunning singlisi nega unda qilasan deganlarda yomon qarash, yomon fikrlarni, buzuq bir holatlarni u kishiga nisbat bermoqchi bo'layotganlarida Iso alayhissalom beshikda turibdilar. Qola inni abdulloh, men Allohning bandasiman. Menga Alloh kitob va hikmat berdi deb turib guvohlik beradi. Yusuf alayhissalomning qissalarida ham tafsirlarda keladi, Endi unda katta odam degan gaplar ham bor u yerda, lekin bir tafsirda o'sha joydagi ahlidan bo'lgan beshigida yotgan bola Yusuf alayhissalomning haqligiga guvohlik bergan. Demak, haqligingizni Alloh taolo izhor qilishni xohlasa, u g'aroyib, ajoyib ishlar ham hech narsa emas Alloh taologa. Gapira olmaydigan beshigidagi bola ham gapiradi, tilkiradi, guvohlik beradi sizni haqligingizni isbotlash uchun. Aziz etsa qayu qulni o'shal shoh, agar choh ustiga tushsa topar joh. Endi qaysi bir qulni o'sha shoh, u podshoh bo'lgan zot Alloh taolo aziz qiladigan bo'lsa, agar choh ostiga tushsa topar joh. Chohni tagiga, ya'ni quduqni tagiga tushsa ham joh topadi, u obro' martaba topib ketaveradi. Hazrat Yusufni o'ldirib yo'qotish uchun hech kim bormaydigan quduqqa tashlab ketishdi, lekin bir taqdiri ilohiy bilan o'sha joyga yurib qoldi bir karvon. U joydan olib chiqib ketishdi. Qul qilib sotishdi. Lekin oxir oqibat alal oqibat nima bo'ldi? Misrning podshohi bo'ldilar. Chunki bunga Allohning irodasi ketgan. Sulaymon xizmatida qildi parvoz, hisobim bilmagan shohin va shahboz. Sulaymon alayhisalomning xizmatida parvoz qildi, hisobini bilmagan degani behisob qushlar. Shohin va shahboz lochin degani. Lochin, yana shohin, yana bir turi qushlarni. Shunaqa qushlar hatto xizmat qildi. Qarang, aziz qilishni aytayapti. Alloh taolo kimni aziz qilishni o'zi biladi. U aziz qiladigan bo'lsa, Alloh taologa bu dunyoviy qonunlar, dunyoviy odatlarning farqi yo'q. Qarang, Sulaymon alayhisalomning xizmatida qanaqa martabali qushlar, shohin,
lochinlar, burgutlar, qanaqa qushlar xizmat qildi, lekin vali bir musht hudhud edi payk dedi sultoniga oriyu labbak. Lekin qarang, bir musht keladigan hudhud nima? Sassiq po'pishay. Bizi tilda sassiq po'pishay deydi. O'sha elchilik qildi, qarang. Xudo aziz qilsa shunaqa bo'lar ekanda. U sultoniga oriyu labbay deb turdi, xizmatida turdi doim. Har bir aytganiga ha deb turdi, tasdiqlab, xizmat etsa labbayka deb turdi. Elchi kim bo'ldi? Kichkinagina qush bo'ldi. Madad qilsa Xudoy olam oroy, habib etsa ishorat ayrilur oy. Xudo yordam qiladigan bo'lsa, Allohning do'sti bir ishora qilsa oy yoriladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Alloh taolo yordam berdi. U kishining bir ishorasi bilan oy ikkiga yorildi. Kishining ro'zisini gar qilmasa kam, yetar har yerda mehnat qilmasa ham. Agar bir kishining rizqini kam qilmaydigan bo'lsa, mehnat qilmasa ham har joyda bo'lsa, yetaveradi. O'sha Maryam binti Imronning karomatlariga ishora. Mehrobda o'tirardi ibodat qilib, rizq kelarmidi Xudoning huzuridan? Ana mehnat qilmasa ham rizq kelyapti. Agar rizqingizni kam qilmaydigan bo'lsa, Alloh taolo rizqingizni to'liq iroda qilgan bo'lsa, yetishini mehnat qilmasangiz ham sizga kelib turaveradi. Kalimin chehrasini qilmas uchun zard chiqardi lahzada Nil ostidan gard deydi. Muso Kalimullohni, ya'ni Alloh o'zi qo'llagan kimsalarni aytayapti, bu yerda misollar o'tyapti. Muso Kalimullohning yuzini sarg'aytirib qo'ymaslik uchun, hijolat qilmaslik uchun bir lahzada Nilni ostidan chang chiqarib qo'ydi. Nil ochilib, yo'l quruq changga aylandi, o'tib ketaverdi. Suv ochilishi bir narsa. Suvning tagida loy bo'lish kerak, balchiq bo'lish kerak. Quruq bo'lib qoldi, Nildan o'tib ketdi. Ana Allohning qudrati bu. Nechkim Hazrati Solih uchun fosh, baloliq teva tug'di hukmidan tosh. Yana bir misolki, Hazrati Solih alayhissalomni haqligini fosh qilish uchun Alloh taolo shu haqligini zohir qilish uchun u kishining hukmidan nima? U kishining mo'jizasidan desa ham bo'ladi, hukmidan, Allohning hukmidan desangiz ham bo'ladi. Tosh nima tug'di? Bolalik tuya tug'di. Ya'ni toshning ichidan nima chiqdi? Tuya chiqdi. Ana Solih alayhissalomni haqligini isbotlash uchun Alloh u kishini aziz qilish uchun shunday mo'jizalarni berdi u kishiga. Yubordi Maryama ro'zi malakdin, Masiha moida tushdi falakdin. Yuqoridagi baytlarga yana misollar. Maryamga farishta orqali ro'zi rizqini yetkazib turdi. Masih alayhissalomga, Iso alayhissalomga osmondan nima tushdi? Moida, dasturxon tushib turdi. Xudo aziz qilsa, rizqini kam qilmasa shunaqa bo'ladi. Ana keyingisi nima? Agar azalda har kishini aylasa Sa'd, Xalil o'g'lidek etsa sodiqul va'd, agar zabh etsalar qaytarmag'ay qosh, ko'rinmas bosh ani oldida bir qosh. Azalda har kishini aylasa Sa'd. Alloh taolo azal ilmida qaysi odamni baxtiyor deb bitgan bo'lsa, baxtli inson degan bo'lsa, Xalil o'g'lining singari Xalil Ismoil alayhissalomdek va'dasiga sodiq zot qiladigan bo'lsa, agar zabh etsalar qaytarmag'ay qosh. So'yamiz desa ham qoshini qimirlatib qo'ymaydi, inkor qilmaydi, yo'q demaydi. Bosh deyapti. Uni oldida moshchalik ham qadri qolmaydi. U Xudodanmi buyruq dedi? Xudodan bo'lgan bo'lsa bo'pti dedi. U Alloh taolo u zotning baxtiyor ekanligi, baxtiyor qilganligini alomati azal taqdirda. Kima bersa jaholat xamridan jom, behisht oldiga kelsa bosmag'ay gom. Yetar rahmat suyi ko'k kavkabina, yetishmas qatrai gumrah labina. Ko'ring bu tolibila bu lahabni, ulug' daryo labida xushgilabni. Endi kimi baxtiyor qilgan bo'lsa, qarang, so'yib yuboraman desa ham qoshini bitta qimirlatib qo'ymaydi. Boshi moshchalik bo'lmaydi uni nazdida. Agar Alloh taolo unga baxt bergan bo'lsa, iymon bergan bo'lsa, Alloh taologa itoatni bergan bo'lsa, Alloh taologa taslimiyatni bergan bo'lsa shunaqa bo'ladi. Ammo kimga jaholat xamridan bergan bo'lsa, johillikni xamridan jom bir idishda beradigan bo'lsa,
johil deb bitilgan bo'lsa, gumroh deb bitilgan bo'lsa, baxtsiz deb bitilgan bo'lsa, jannatni oldiga kelsa bir qadam bosib qo'ymaydi. Rahmat suvi deydi. Bu islom, iymon, rahmat, Allohning hidoyati ko'k kavkabina, ko'kni yulduzlariga yetadi. Osmondan jinlar kelib iymon keltiradi. Lekin yetishmas qatrai gumrahlabina. Gumroh adashgan odamning labiga bir tomchi yetmaydi. Qarang deydi mana. Ko'ring bu Tolib ila Abu Lahabni. Abu Tolib bilan bu Abu Lahabni ko'ringki, ulug' daryo labida xushkilabni. Katta bir buyuk daryoni oldida labi quruq qolib ketdi ulardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam iymon keltirmadi, garchi yonlarida bo'lsa ham, bir zamonda yashagan, qarindosh bo'lgan amaki bo'lsa ham. Yana Alloh taoloning qudratiga dalolat qiluvchi baytlarini aytib davom ettiradilar. Agarchi o't bilan suvda bo'lur farq, chiqardik suv makonidan nechuk barq. O'zi suv bilan o'tda farq bor. Suvga suvni o'tning ustiga sepsiz o'chadi, to'g'rimi? Yoki o'tni suvga olib kelsangiz qaynatib yuboradi. Bir joyda topilmaydigan narsalarda bular. Lekin Allohning qudratini qarangki, suvning makoni bulutlardan nimalar chiqadi? Chaqmoqlar chiqardi, o'tni chiqaryapti. Agar chandiki sham o'tdan bo'lur jam, qarosuvdan qilur ko'z nuridek sham. Endi qarang, o'zi asli sham, yorug'lik o'tdan chiqib keladi, to'g'rimi? Suvdan yorug'lik chiqmaydi aslida. Shunaqa bo'lsa ham, lekin Alloh o'zining qudratini namoyish qilish uchun qora suv, ko'zingizni qorachig'i suvdan iboratda bu. O'sha joydan nima qiladi sizga? Ko'z nuridek shamni chiqaradi, yorug'likni chiqaradi. Bu Alloh taoloning qudrati. Bir-biriga zid narsalarni ham jamlab qo'yaveradi Alloh taolo iroda qilsa. Qayu bir qudratin qilmoq kerak yod, erur qosir uquli odamiy zot. Endi Allohning qaysi bir qudratini aytayin deman deyaptilar. Qaysi birini yod qilaylikki, odamning aqli qosirlik qiladi, hammasini aytib sanab chiqishlikka. Deb turib birinchi bo'limni hamd bo'limini tugatdilar. Keyingisi na'at bo'ladi, yuqorida aytganimdek, inshaalloh keyingi suhbatlarimizda davom ettiramiz. Va axiru da'vana